Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana yana bir xizmatimizni o'z nihoyasiga yetkazmoqdamiz. Bu xizmatimizda oq va мокрый tunkalarimizdan foydalangan holda juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Ko'cha shapka, darvozaxona ayvoni va ichki shapkalarni qilib berganmiz. Mana ichki shapkalarni ko'rishingiz mumkin. 90 gradusli fasonda bo'lgan va juda ham go'zal holatda qilib karnizlarga lolalar ilib, juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Mana ayvonlarni ham juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Darvozaxonalarni pianinolida hovuz fason qilib, o'rtalariga kosmoslarimizdan qo'yib berib, juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Azizlar, eslatib o'taman, joyning kvadratdan tunkaning kvadrati ko'proq ketadi, chunki tunkaning bukilishi va muz qatilishi ham bor. Shuni ham inobatga olib qo'yamiz. Mana ko'cha shapkalarini ham ko'rishingiz mumkin. Ko'cha shapkalari ham xuddi shu fasonda oq va мокрый rangda bo'lgan toshli stanolardan ham qo'yib, juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Ha, azizlar, biz Sirdaryo, Samarqand, Jizzax bo'ylab ham ish boshladik. Shu yerlardan bo'lsangiz ham ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Telegram va WhatsApplarimiz ham bor. Musofirda bo'lsangiz ham bog'lanishingiz mumkin. Azizlar, ishimizni ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada qoldirib qo'ying va bu videoni uyga tunka fon qildirmoqchi bo'lib yurgan tanishingizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.